Otingiz bo'laymi, itingiz bo'laymi? Itdan menga ne foydadir? Ot qazisi sog'lig'i uchun foydadir. Vochayt! Faqat mol sotganda aybini aytib sot deyishgan. Aybim bor. Chidab bersangiz bo'ldi. Yo'q, siz o'ylagan ayb emas. Ha, u ayb bo'lmasa bo'ldi. Boshqa aybingizga chidayman qolgan hammasiga. Qani, choydan qo'ying. DNK natijalari to'g'ri, lekin bolalarimni burni nimaga katta? Bir gap bor. Adasi, to'rtinchimiz ham o'zingizga o'xshaydi-ya. Ham burni katta. Bolalarimni burni katta. Xotinimni kimidiri bordi. Doktor Muhsin? Voy! Bolalarimga o'xsharkanmi? Zapa. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Mana bu doktor Muhsin shu yerda ishlaydimi? Doktor Muhsin hamma. Lekin bu eng chiroyli tatarimdan Malika. Shunda bu bumi? Ha, lekin men faqat burnimni operatsiya qilganman. Burni katta bo'lsa ham bolalarimni chidab yashayman-da. Lekin mana bu jakuyga chidab bo'lmaydi. Aybim bor.